Ko'rsatdik mana. Ilingani yo'q. Endi bitta mana go'ngda. Mana xudo xolasa chiroyli bo'lib shunda tortilyapti. Mana ketmonlar ilinib qolyapti bunga degan akalarimiz mana xudo xolasa. Hop, so'z isboti bilan bo'lyapti. Mana shu bo'rtib qolgan joyiga ketmon ilinib qoladimi degan akalarimizga mana ozgina endi chiqqan bu o'sha mollarimiz hop yurganda yoki shu siyganda nam bo'ladidagi sirpanib ketmasligi uchun ataylar mana shunaqa to'rtburchak qilib turib gulli qilib ketilgan. Endi buni foydasi o'sha sirpanmasligi uchun hamda yotganda bu o'zini o'zi hali massaj ham qiladi. O'shanga juda ancha foydasi bor. Mollarda turishi, reznalarimiz ham turishi mana. Assalomu alaykum, hurmatli chorvador akalarimiz. Har bitta chorvadorimizga kerakli bo'ladigan mahsulotimizni mana albatta qo'yilgan joylardan, mana mol qo'ylarga qo'yilgan joylardan xudo xolasa sizlarga to'liq video obzor qilib beramiz. Bu akamiz bizdan 1 yil oldin mana shunday molni tagiga reznalarimizni xarid qilishgan va yana bugun mana xudo xolasa 2026-yilda bizdan yana qo'shimchasiga 8 reznamizni xarid qilishdi. Mana xudo xolasa akamizni shu chiroyligina molxonasiga keldik. Assalomu alaykum. Alaykum. Yaxshimisiz? Siz charchamayapsizmi? Mana xudo xolasa hop akamiz ukalari, xudo xolasa bu akamiz ukalari o'tgan yili nechta rezna oldilar aka? Biz o'tgan yili shu nariga o'g'limizga 6 dona oldik. Qiziqishga, shu sinab ko'rishga. Ha, mana sinamoq uchun o'sha o'g'il, ya'ni o'sha g'ovlarga olishgan. G'ovda endi bilasizlar, o'sha mollar bo'sh yuradi. O'shani bitta chekkasiga sinamoq uchun 3 donasini qo'yib qo'ygan ekan. O'shani qo'yib qo'ygan ekan. Shu hop ertadan nechta mol qo'yib boring ekan g'ovda? Bu yerda bir 10 tacha mol qo'yib. 10 tacha mol qo'yib 3 donani qo'yib qo'ygan ekan sinamoq uchun. Sinamoq uchun qo'yilgan ekan. Hop o'shanda mana hop o'zi aytib bering aka, qanaqa ekan effekti? Yaxshimi? Zo'r ekan. Mollar o'sha talashadi, o'sha issiqda bu betonga qaraganda issiq. Shuning uchun mollar 3 taning ustiga doim talashib chiqib turadi. Bu yil mana effekt zo'r bo'lganligi uchun yangi o'g'limizga ham sog'lik mana chiroyli qilib. Bu yerlarga ham endi ko'chiryapmiz mollarni. Mana yana bir 9 tacha olib keldik mana xudo xolasa. Buni ham zo'r bo'lsa xudo xolasa nari taraflarimizga ham chiroyli qilib qo'yamiz. Lekin zo'r narsa. Mana akamizga xudo xolasa bizda o'sha mol tagi, mana shunday mol tagi reznalarimiz juda ma'qul bo'ldi. Mana bu undan oldingisi o'sha g'ovdan olib yangi qo'yildi bu joyga. Endi mana bu tarafda o'sha yangi kelganlari, bularimiz xudo xolasa mana 1 yil ichida qanaqa turadi degan akalarimizga mana xudo xolasa hali yorilib, mana bunday hali ustidagi reznalari titilib, ko'chib ketgani yo'q. Xudo xolasa ichidagi iplari bor, yorilmaydi. Qalinligi ham qalin. Qalinligi ham shu 2 sm plus. Mana bu ustidagisi bilan bo'lsa 2,5 sm bo'ladi albatta. Hop, eni bunimizda har bittasining eni 1,10, uzunligi 1,85 bo'ladi. Aka, qalay bitta molga bittasi yetyapti? Bitta molga bittasi yetadi bemalol. Tekis qilib gilamga o'xshatib yozsa, zo'r turadi. Mana albatta agar sizda o'sha mol qo'ydi o'sha siljib ketmasinga, mana akamiz o'zi ham mana yerda chiroylab o'zlari mahkamlab qo'yibdi. O'sha 4 tala joyda 4 ta mana shunday qo'yib ketilgan, ankerlab o'sha mana shunaqa boltga bilan qo'yib ketiladigan joylari bor mana. To'ralab burchagida, u yoqda, bu yoqda hammasida qo'yib ketilgan albatta. Endi bu surilmasligi uchun. Mana shunaqa chiroyli qilib akamiz o'rnashtirib qo'yibdi. Endi buni siz undan oldin g'ovga qo'ygansiz-a buni? Oldin g'ovda ishlatib ko'rdik. G'ovga qo'ygan, g'ovda ham endi pastda ko'rsatganmiz uni. Bundan oldingi videolarimizda pastda o'sha o'zini bo'rtib chiqqan hali hol narsalar bor. Unda sirpanib ketmaydi albatta. Endi hop buni mana bu operator ko'rsatib yuboring. Mana shu bo'rtib qolgan joyiga ketmon ilinib qoladimi degan akalarimizga mana ozgina endi chiqqan bu o'sha mollarimiz hop yurganda yoki shu siyganda nam bo'ladidagi sirpanib ketmasligi uchun ataylar mana shunaqa to'rtburchak qilib turib gulli qilib ketilgan. Endi buni foydasi o'sha sirpanmasligi uchun hamda yotganda bu o'zini o'zi hali massaj ham qiladi. O'shanga juda ancha foydasi bor. Xudo xolasa mana o'zimizda doimiy foydalanadigan bu ketmona o'sha go'ngini tortadigan. Mana hozircha betga ilingani yo'q. Endi mana shu go'ngni bitta tortib ko'rsatib beramiz mana. Bitta ko'rsating mana. Ilingani yo'q. Endi bitta mana go'ngda. Mana xudo xolasa chiroyli bo'lib shunda tortilyapti. Mana ketmonlar ilinib qolyapti bunga degan akalarimiz mana xudo xolasa hop so'z isboti bilan bo'lyapti. Ilingani yo'q, hali to'xtab qolgani yo'q ilindi mana.
Bu temirligi. Endi juda ko'p joylarda buni plastmassaligi ham sotilyapti. Ulardan ham olinsa, xudo xolasa, juda zo'r bo'ladi albatta. Mana. Xudo xolasa akamizga juda ma'qul bo'libdi. Albatta buni shu qo'yganda ozgina ukloni bo'lish kerak. Chunki mana shunaqa hozir siganda pastga oqib ketishligi uchun. Bunda o'sha tushadi, oqib ketadi. Sirazi pastga. O'sha o'zida mana shunday hozir bu pasti g'ish ekan aka. Pastini g'ish qilgan ekansizlar. Steshka pasti beton. Aha, pasti Beton ustiga qo'yilgan. Betonni. Ha, steshkasi. Steshka ekan, chizilgan ekan. O'shaning ustiga qo'yilgan, mana xudo xolasa o'sha steshkaning ustidan qo'yilyapti. Effektlari yaxshi bo'lgan va bundan oldingi o'sha o'zimizda ham shu akamiz kelishidan oldin 2 dona 1 yil oldin sizdan ham oldin olib ketgan akamiz bor edi. Yana 2 dona olib ketdi. Effekti zo'r ekan. Mana shunaqa ikkala yoni bekilmagan bo'lsa ham qo'yyapti-kan. Faqat molni o'zi tanlab shuni rezina ustiga o'tyapti ekanda. Shunaqa. Xudo xolasa mana kimgadir mana shunday rezinalar kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga Altemir zavodiga aloqa chiqarsa, chiroyli qilib, sifatli qilib sizga ham yetkazib beramiz yoki o'zimiz Altemir zavodimizdan bemalol olib ketishlari mumkin. Endi sizlarga mana shu yerdan bitta ko'rsatib qo'yamiz akalarimizga. Xo'p, mana mollarda turishi, rezinalarimiz ham turishi mana. Xudo xolasa, molimiz ham bu kichkina ham emas, zo'r turibdi. Mana. O'sha rezinamiz o'zimizni Altemir brendi ostida ishlab chiqarilyapti. To'rala burchagidan mana shunday qilib shayba bilan volkaga qatirib qo'yilgan. Keraksiz paytda va bechib olib taglarini tozalab bemalol qo'yishlari mumkin. Kimgadir mana shunday rezina kerak bo'lsa, bemalol Altemirga aloqaga chiqarasizlar. Drabilkam changyapti, nima qilsam bo'lar ekan degan akalarimizga mana xudo xolasa sizlarga chang chiqarmaydigan palatkalarimizni tayyorlab qo'yganmiz. Bu chang chiqarmaydigan palatkalarimiz albatta drabilkalarga ishlaydi. Mana bunda universal drabilkalarimizga hozir sizlarga shularda qo'yib va universal drabilkamizda bitta obzorini qilib beramiz. Bu universal drabilkalarimiz sifati eng yaxshisidan va puli eng arzondan so'ragan akalarimiz uchun mana shunday universal drabilkalarimiz. Narxi nech pul degan akalarimizga narxi 2 million 300 ming so'm, 3 kW 3 mega aluminligi va misligining narxi 6,5 kW 3 mega bo'ladi. Uni narxi 2 million 600 ming so'm bo'lyapti. O'zimizda Altemir zavodimizdagi narxi. Bu drabilkalarimizni pichoqlari eng yaxshisidan va setkalari ham yonboshdan qo'yiladigan universal drabilkalarimiz. Setkalarida hammasida 4 xil setkalar bo'ladi. 2 xil o't uchun va 2 xil don uchun. Setkalarini mana bunday bemalol xohlasa yonidan chiqarib va yonidan qo'yishingiz mumkin. Hammasida unda ham shunaqa, mana bunda ham shunaqa, hammasida xudo xolasa. O't uchun, don uchun hammasiga xudo xolasa mana setkalar qo'yib ishlataverasiz. Endi bu chang chiqarmaydigan palatkalarimizni narxi 300 ming so'm. Xudo xolasa mana bunday drabilka xarid qilasiz va bitta bundan olib qo'ysiz, mana oldiga kirgizdirib turib changni umuman qaytarmaydi va chiqarmaydi. Mana shu oldiga bitta kirgizib qo'yiladi, bo'ldi. Mana shunday ilinadi va bu tarafidan mana shunday ilinadi. Mana shu ichiga hamma o't chiqaveradi. Buni ham video davomida xudo xolasa sizga bitta chiqarib ko'rsatib beramiz. Qani endi bunda drabilkamizda chiqarishni sizlarga bitta ko'rsatib beraman. Bu drabilkamiz 220 voltga ishlaydi asosiysi. Past tok bormi, baland tok bormi, hammasiga ishlab beraveradi. 220 voltga uladi. Mana shunday 220 volt tokka uladim. 380 da ishlatganim yo'q. Endi buni eng katta holatda, moliydigan holatda makkapoya, mosh, yeryong'lardan bitta ozgina chiqarib beraman. Mana ketdi. Mana makkapoya bir bog' bog'ini mana shu videomizgacha mana. Bir bog' makkapoyamizdan chiqarib beramiz. Chiqarishga bitta baho berasizlar. Mana yer yong'oq. Endi bunisi katta holatda chiqdi, moliydigan holatda. Sal ozgina changib ketdi. Bunga e'tibor bermaysiz. Endi mana bu chang chiqarmaydigan palatkani va universal drabilkani ham bitta quvvatini ko'rasiz. Eng mayda setkasida, qo'y yeydigan setkasida, o'sha siloskalarcha beradigan setkasida hozir mana bunday makkapoya va mana shu hozir changga yer yong'oqlarimizni bitta chiqarib beramiz sizlarga. Bunda ham mana bir bog' makkapoyamiz.
yechamiz va hisob chiqaramiz. Ana somon ketyapti. Mana shu holatiga pahol mana shola somonni chiqaradimi deganlarga. Mana shu eng arzon va sifat ekandan shola somonni chiqaradi albatta. Endi buni chiqargan qarang mana. Вообще havosi ham kuchli. Xudo xolasa chiqargan natijadan ko'ramiz. Umuman chang chiqmadi. Xudo xolasa chang chiqarmaydigan palatga so'raganlarga mana chang chiqarmaydigan palatkamiz. Mana. Universal drabilkamiz chiqargan natija. Bu yerda hozir makkapoya bor, yer yong'oq bor va betida mana bunday sho'li somon, pahol bor. Mana paholni so'raganlarga mana. Mana shunday arzon drabilkada ham chiqarsa bo'laveradi. Pastda somoni bor va makkapoyasi hammasidan bor mana. O pastda makkapoyasi eng main setkasida, qo'yilgan setkasida chiqdi. Xudo xolasa bu universal somon bormi, makkapoya bormi, g'o'zapoya bormi, hammasini chiqaradi. Eng qattiq mana moshni ham, yer yong'oqni hammasini chiqarib berdi. Endi shuncha o'tlar chiqargandan keyin don chiqarmasa bo'lsa kerak, endi bitta don chiqarishdan ko'rsatib beramiz. Keling apparat mana bunisida makka mardak. Mana shunday makka mardaklar chiqarib beramiz va bunisida donlarni chiqarib ko'rsatib beramiz. Hop. Bunga ulaymiz. Hop, tokda voltni ko'rsatadi, avtomat bor, hammasida mana tokimizda volt tok sizdagi nechiligini ko'rsatib turadi. Bitta avtomat ko'tarasiz keyin. Zaslonkani. Mana shunday sochlarcha keyin chiqaradi. Akalar chiqarishni ko'ryapsizlar. Hamma narsani chiqaradi. Sizni mol qo'yingiz agar toshdi, g'ishti, shishalar desa, ularni ham chiqarib beradi. Endi biz ularni chiqarishimiz keragi yo'q. Albatta sizga ham keragi yo'q uni. Mana xudo xolasa o'tlarimizni chiqarib berdik. Mana main holatida mana bunday bug'doy aralashgan makka bilan bug'doy aralashmasi eng main holatda sevib bersa bo'ladigan holatda va bunisi yorma holatida mana makkani mardagi bilan Xudo xolasa inshaalloh vaqti zo'r qilib chiqarib berdi. Xudo xolasa ko'ryapsizlar, bu universal drabilkalarimizni narxlarini, hammasini ma'lumotlarini berdim. Xudo xolasa bu universal drabilkamizda tayyorlangan mahsulotlarni esdan chiqib qolibdi. Shuni bitta tushuntirib bersam. Bu universal drabilkamizni hop og'izlari to'rtburchak va hamma joyi o'sha qalin listlardan tayyorlangan. Qalin listlardan tayyorlangan, motorlari 3 kW 3000 оборот. Hop balonchalari bor, yetaklab yurgani 220 volt tokka ishlaydi. Xudo xolasa O'zbekiston bo'ylab dastlabki qilib beramiz. Albatta dastlabki xizmati shu aytgan narxlarim ustiga ozgina qo'shiladi. 2 million 300 ming so'm 3 kW 3000 оборот aluminligi va 6,5 kW 3000 оборот misligi bor. U 3 kW 3000 оборот mis chiqadi.
o'shasining narxi 2 million 600 ming so'm. Albatta, dastlabki xizmati sizning uyingizgacha yetib boradi va ozgina ustiga shu aytgan narxlarning ustiga ozgina plyus qo'shilib qoladi. Yo'q, menga bularni kichkinalik qiladi yoki bunisi menga kattalik qiladi deganlarimizga bundan kichkinasi ham bor bizda. Uni narxi 1 million 800 ming so'm va eng nomeradining hozirgi kunda eng zo'r drabilkamiz bu tomonda. Xudo xolasa hozir mana bu joyda turgan drabilkalarimiz bulardan ham bizda Altemir zavodimizda bor. O'sha aytganimdek, buni oyoqlari zo'ridan, mana bu joylar qalin turbalardan bo'lgan, bu joylar ham qalin listlardan bo'lgan, pichoqlari zavodskiy mahayikli, xudo xolasa sanliklari bor, eng zo'ridan. Bulardan so'raganlarga bulardan ham bor. Bu dastavkasi bilan 3 million 300 ming so'm, 3 kW alyuminligi, 4 kW alyuminligi 3 million 600 ming so'm va misligi bo'ladi 3 million 800 ming so'm. Sizga dastavkasi bilan bemalol, xudo xolasa uyingizgacha mana shu narxlar ichida yetkazib beramiz. Yo, chang chiqarmaydigan palatkalarimiz so'raganlarimiz mana narxlarini aytdim. 300 ming so'mdan chang chiqarmaydigan palatkalarimiz, materiali ham shu yaxshisidan, sirtilib ketmaydigandan, zamoklari hammasi yaxshisidan, xudo xolasa bemalol bizga Altemir zavodimizga aloqa chiqishingiz mumkin. Xudo xolasa chiroyli qilib sizga mana shunday sifatli qilib tayyorlab va dastavkani qilib beramiz. O'zimiz chetdan Altemir zavodimizdan olib ketishingiz mumkin.